Nima bo'ldi? Sovchilarni yaxshilab kuzatibordingmi? Ha. Ketishdi. Siz aytgandek dasturxonni olib qoldim. Keldimi? Ertaga uchrashuvga chiqadi, tayyorlan. Yana meni sharmanda qilib biror bir qiliq chiqarib yurmasin, ha? Bo'lajak eri bilan tanishib kelsin. Kimlar talab ketding ey dildor, orzularimizdan voz kechib. Yurak iltimosini qo'yib, barbaroq o'tmas sana qaytib kelib. Mayli qolamiz ikkimiz, boshqa ilojimiz ham qolmadi. Yakun topdi bizning bahor, orzularimiz ham qolmadi. Parcha bo'ldi, orzularim parcha bo'ldi. Yuragimda garchi qoldi, bir umrga qoldi. Parcha bo'ldi, orzularim parcha bo'ldi. Yuragimda garchi qoldi, bir umrga qoldi. Ketding ey dildor, orzularimizdan voz kechib. Yurak iltimosini qo'yib, barbaroq o'tmas sana qaytib kelib. Mayli qolamiz ikkimiz, boshqa ilojimiz ham qolmadi. Yakun topdi bizning bahor, orzularimiz ham qolmadi. Parcha bo'ldi, orzularim parcha bo'ldi. Yuragimda garchi qoldi, bir umrga qoldi. Parcha bo'ldi, orzularim parcha bo'ldi. Yuragimda garchi qoldi, bir umrga qoldi. Alo. Jamol aka, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. O'z yaxshi. Rahmat. Sizda gapim bor edi. Gapiring, nima gap? Uydagilar sizga berishmaskan. Baribir meni o'sha odamga bersan, chunki u odam dadamni qandlarini to'lab, ustaxonani dadamga qaytarib olib kelishgan ekan. Ro'g'ir ahmoqgarchilik-ku. Balki qanaqadir yo'li bordir. Yo'q, bo'ldi. Men qaror qabul qildim. Dadam aytganiga tegaman. Boshqa ilojim yo'q. Hamzoda, bu yechim emas. Jamol aka, sizga rahmat. Menga juda ham ko'p yordam berdingiz. Siz bo'lmaganingizda nima qilardim? Hammasi uchun rahmat. Bu yaxshiliklaringizni hech qachon unutmayman. Boshqa gaplashmasak kerak. Lekin sizni hech qachon esimdan chiqarmayman. Xayr. Endi qaytib ko'rishmasak kerak. Sen mendan kechgan ertaksan. Endi qayta eshitmasam kerak. Tunlar qo'shiqlar aytib bermaysan. Endi seni sevmasam Sog'anch azobidan qochib chiqolmadim. Endi meni sog'inmasang kerak, chunki orzuyingdagidek bo'lolmadim.
parcha parcha bo'ldi. Orzularim parcha parcha bo'ldi. Yuragimda garchi qoldi. Birga qoldi. Parcha parcha bo'ldi. Orzularim parcha parcha bo'ldi. Yuragimda garchi qoldi. Birga qoldi. Boshqa gaplashmasak kerak. Xonzodaxon siz bo'lasizmi? Ha, men Salom berishni o'rgatishmaganmi deyman. kechirasiz. Tanimadim. Men o'sha siz bilan uchrashuvga chiqish kerak bo'lgan odamman. Rahmat sizga. Sovchilarni yaxshi kutib olibsiz. Men siz deb o'ylamagandim. Uzr. Hech qisi yo'q. Tanimasligingiz tabiiy. Oldin ko'rishmaganmiz-ku. Nima qilamiz? Biror narsa yeymizmi? Uzr. Men shoshib turgandim. Dadangiz aytgandir hamma narsani. Xullas to'y shu oy bo'ladi. Siz ham tayyorgarligingizni ko'ravering. Yangi uyga ko'chishga. Sizni baxtli qilaman deb otangizga so'z berganman. Men sizga bir gapni aytishim kerak. Nima gap ekan? Men hali turmushga chiqish niyatim yo'q. O'qimoqchiman. Hamma sharoitingizni qilib beraman. Bemalol o'qiyverasiz. Bu yoqdan xavotir olmang. Lekin men sizga tega olmayman. Uydagilar meni majburlashyapti. Iltimos, menga yordam bering. Albatta yordam beraman. Meni uyimga kelganingizdan keyin sizni hech kim xafa qila olmaydi. Uyimni qirolichasi bo'lasiz. Kelishdikmi? Tushunsizchi, men sizga tega olmayman. Axir yoshman-ku. Hech nimadan qo'rqmang. Sizni qiynab qo'yish niyatim yo'q. Og'zingizdan chiqqanini muhayyo qilaman. Menga tegsangiz bo'lgani. Parcha parcha bo'ldi. Orzularim parcha parcha bo'ldi. Yuragimda garchi qoldi. Birga qoldi. Parcha parcha bo'ldi. Orzularim parcha parcha bo'ldi. Yuragimda garchi qoldi. Birga qoldi. Bu Xonzoda, tanishinglar. Men shu qizga uylanmoqchiman. Sen ko'chada yurgan duch kelgan qizni nasl nasabini surishtirmasdan, uyalmasdan uyimga yetaklab kirib kelaverasanmi? Ha? Senga maraman degan insonlar qizini beraman deb turganda, shu tayini yo'q qizni yetaklab kelishga uyalmaysanmi? Voy dadasi. Voy qo'ying. Maraz. Unaqa qilmang. Bu to'yga hech qachon rozi bo'lmayman. Ko'zimdan yo'qot buningni. Dadasi bo'ldi, o'zingiz bosing. Meni kechiringlar. Jamol aka, ota-onangizni norozi qilib, men sizga turmushga chiqa olmayman. Men sizlar o'ylagandaqa qiz emasman. To'g'ri. Otam yoshligimda vafot etganlardan keyin onamning qo'llarida katta bo'ldi. Onam halol mehnat qilib meni katta qildilar. O'gay otamga turmushga chiqqanlardan keyin qarzga botib ketdik. O'gay otam ham yomon odam emas. Qarzlarni yopish uchun meni 40 yoshli erkakka turmushga chiqishga majburlashdi.
Meni kechiringlar. Yaxshi ish qilmadingiz dada.